Assalomu alaykum qadrli guruhimiz a'zolari. Bugun 2021 yilning 23-oktyabr sanasi Alloh nasib qilib. Bugun sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan jarayonim o'sha yana bir bora chuvalchang ko'chirish haqida bo'ladi. Bizning kanalimizni muntazam kuzatib borganlar bilishadiki, oldingi safar men chuvalchanglarni yashik uslubida ko'chirgan edim va bu safar sizlarga chuvalchanglarni yana bir boshqa usulda ko'chirishni ko'rsatib o'taman. O'sha oldingi videolarimda aytib o'tganman bu ko'chirish haqida. Mana bu bizni ikkinchi va uchinchi bioreaktorimiz. Mana bu bioreaktorimiz 4 oylik, mana bu bioreaktorimiz esa 3 oylik natija. Mana bu yerdagi hozir biz shlaka bloklarini olib, mana bu tayyor bo'lgan biogumus qatlamini mana bu o'rta qismiga yig'moqdamiz. Hozir mana bu yerdan olamiz, 1,5 metr joyini ochib, keyinchalik shu yerga yangi ozuqalarni tashlab, ikki tomoniga chuvalchanglarni 10 kun, 15 kun mobaynida mana shu tayyor bo'lgan biogumusga biz suv bermaymiz va chetiga ikki tomoniga berilgan ozuqalarga muntazam namligini ta'minlab turamiz va 10-15 kun mobaynida bu yerdagi barcha chuvalchanglar shu ikki tomonga o'sha yangi ozuqaga o'tib olishadi va keyin o'sha o'rta qismidan biz tayyor bo'lgan biogumusni olib chiqib, bemalol elashga tayyorlab olamiz. Bu chuvalchang ko'chirish uslubimiz afzalliklari bunda juda ham chuvalchanglar tezroq o'tadi yangi ozuqaga qarab, chunki bu chuvalchanglar bu tayyor bo'lgan biogumusda deyarli ozuqa ular uchun qolmadi. Yangi ozuqa bo'lgandan so'ng ular ikki tomonga yangi ozuqaga qarab harakatlanishadi va bu uslubni o'sha shagayushi gretka deb ham nomlasak bo'ladi. Chuvalchanglarimiz yeyilmagan ozuqa qatlamiga o'tadi va o'sha tayyor bo'lgan biogumus qatlamini o'rtasidan kesib, elash ishlarini olib borasiz. Mana bu yerda o'sha mana biogumus qatlami ko'rib turibsiz, tayyor bo'lgan. Mana mayin granula holatda bo'lib yotibdi, faqat namligi biroz yuqori bu yerda. Mana bu yerda esa mana o'sha daraxtimizning tomirlari chiqib, o'sha biogumusga kelib, juda ham tomirlab ketishibdi, chunki biogumusda daraxt o'ziga kerakli bo'lgan foydali elementlarni, ozuqalari borligi uchun tomiri yerni ostidan yerni ustiga, ya'ni o'sha biogumus qatlamiga chiqqan. Ha, hozir men sizlarga chuvalchanglarni bir zichligini bir ko'rsatib o'tib ketsam. Mana ko'rib turibsiz, chuvalchanglarni holatini. Mana chuvalchanglarimiz zichligini bir ko'rib o'tsangiz, mana. Mana bunday tirik massalarni ko'rishingiz mumkin. Chuvalchanglarimiz juda ham zichligi yaxshi holatda. Mana ko'rib turibsiz, zichligi tirik massa bu yerda. Mana ko'rib turibsiz zichligini. Biz yaqinda chuvalchanglarimizga aksiya e'lon qilgan edik. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. 1 million so'mdan juda ham a'lo darajadagi zichlikdagi chuvalchanglarni olishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz, hamma joyi bir xil tirik massa. İçlerde ham juda ham ko'p. Mana bu qismlardan ham bir ko'rsatib o'tsam. Mana bu yerda daraxtlarning tomiri ko'p ekan. Mana bu yerda lichinka sifatlari. Mana bu yerda esa mana shunday chuvalchang massalarini ko'rishingiz mumkin. Tirik massa. Mana bu chelagimizga biz hozir o'sha shlaka blokni olganimizdan so'ng o'sha ustidagi zich-zich qismlari bir joyga massa bo'lib yig'ilgan chuvalchanglarni oldik va hozir men sizlarga bir zichligini ko'rsatib o'tib ketsam, mana ko'rib turibsiz chuvalchangni zichligini, bu yerda tirik massa. Bemalol murojaat qilib, mana shunday zichlikdagi chuvalchanglarni ham olishingiz mumkin. Bizda chuvalchanglar kvadrat metr, kilogramm va o'sha o'zingiz yashiklarga, 10 kilogrammlik yashiklarga qo'lingiz bilan solishingiz ham mumkin. Mana bu bioreaktorimizga hozir men chuvalchanglarni to'kib, sizlarga bir zichligini ko'rsataman. O'sha chetidan
Bulog'ish turgan joydan ustidan yig'ib organ chuvalchanglarimiz massasi bu yerda живой massa. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda oziqa yo'q, faqat chuvalchang massasini uchratishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz. Bu yerda faqat mana chuvalchanglarimiz yig'ilib olishgan ko'rib turibsiz. Bizda hech qanaqa aldov yo'q. Kelib, o'z ko'zingiz bilan ko'rib, bemalol xohlagan joyingizdan, xohlagan usulingizda chuvalchang qilib beramiz. O'z ko'zingiz bilan ko'rganingizga kelmaydi. Bizda mana shunaqa. Bu yerda telefonda biroz ko'rinmasligi mumkin, lekin bu yerda живой масса. Bu yerda ozuqasi deyarli yo'q. Hammasi chuvalchang massasi. Bemalol mana ko'rishingiz mumkin. Hamma tomon chuvalchang. Mana shunaqa qo'lingiz bilan olib shunaqa usullarda ham zich-zich joylaridan bemalol olishingiz mumkin. Bizni ikkita bioreaktorimiz chuvalchang massasi juda ham ortgan. Savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa bemalol o'sha opisaniyada nomerlarimizni qoldiramiz. Biz bilan bog'lanib, zayafkalaringizni yozdirib qo'yishingiz mumkin. Bunaqa zichlikdagi chuvalchanglar bilan siz 1 kvadrat olib, 2-3 kvadratni o'rnini bosib, tezroq ishingiz rivojlanib ketadi, chunki zichliklar juda ham yuqori va sizlarga o'sha 1 yil mobaynida o'rgatib, konsultatsiya maslahatlarini ham berib boramiz. Kanalimizga a'zo bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, a'zo bo'lishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.